Assalomu alaykum hammaga. Damas mashinamizga pastiga свет larini qo'yib berganmiz. To'g'ri, 3 kun vaqt qoldi. Oynalar knopkada. Bu yoq tarafni ham deflektorlar yonadigan. Monitor установка qildik. Videoregistrator, hammasi yonadigan gerb rasmliklardan qo'yib berdik. Rulimiz Chevrolet rul. Gitaralar tushmay ekan o'ziniki. Nexia'ni gitarasidan переделка qilib qo'yib berganmiz, xuddi zavodda chiqqan mana. Kablo o'zgargan Luxga. Malibu bar qo'yilgan, зарядчик larimiz ishlaydi. Беспроводной зарядчик. Rulni knopkalari yonadi, rul knopkalari ishlaydi, baland ruldan baland past qiladi. Qo'shiqni o'tkarish hammasi bor. Qo'shiq o'tkazadi, orqaga oldinga, ovoz baland past qiladi, menyuga qaytadi va shunga o'xshash narsalar. Bir tarafiga markaz, bir tarafiga signal. Shunga o'xshash xizmatlar bo'lsa, kelaverasizlar. Aha.